Joriy yilning 21-sentabr kuni soat taxminan ertalabki 04:00 da Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tuman hududidan o'tgan TOR-R19 avtomobil yo'lining 5-kilometrida Piskent yo'nalishidan Nurafshon yo'nalishiga harakatlanib ketayotgan noma'lum transport vositasi yo'lni kesib o'tayotgan 1981-yilda tug'ilgan piyodani urib yuboradi. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida piyoda olgan tan jarohatlari oqibatida voqea joyida vafot etadi. Xabar olingan zahoti butun shaxsiy tarkib noma'lum haydovchi va transport vositasini qidirishga jalb etildi. Surishtiruvlar vaqtida yuk avtomobilining haydovchisi yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan vaqt oralig'ida oldi oynalari singan Jiguli rusumidagi transport vositasi katta tezlikda o'tib ketganligini ma'lum qildi. Xodimlar tezda shu atrofdagi kuzatuv kameralaridagi video yozuvlarni o'rganishni boshlashdi. Boshqa xodimlar surishtiruv va qidiruv ishlarini davom ettirishdi. Oradan 2 kun vaqt o'tdi. Tinimsiz qilingan mehnatlar o'z samarasini berdi. Olib borilgan surishtiruvlar natijasida ushbu transport vositasi VAZ-2106 rusumli transport vositasi bo'lib, ushbu transport vositasini Piskent tumanida yashovchi 1995-yilda tug'ilgan fuqaro sodir etgani ma'lum bo'ldi. Hozirda Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumani ichki ishlar bo'limi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Ehtiyot chorasi sifatida ushbu haydovchi qamoqqa olingan. Gumondor qo'lga olinganidan so'ng voqea tafsilotlarini o'rganish boshlandi. Ma'lum bo'lishicha, o'sha kuni gumondor haydovchi o'rtog'i bilan birga tonggacha maishat qilishgan. Haydovchi o'rtog'ini uyiga tashlab uyqusiragan holda o'zi uy tomon yo'lga chiqqan. Xuddi shu vaqtda marhum bomdod namozini jamoat bilan birgalikda o'qish uchun masjid sari yo'lga chiqqan edi. Katta tezlik bu o'rinda mudhish falokatning sodir bo'lishiga zamin hozirlagan edi. Bozor kuni ertalab turdim. Vaqtli ishim bor edi. Kunduz ham ishlarni o'qib yurdim. Keyin kechki payt shu o'rtog'im bilan soat 10:00 ko'chaga chiqib ketdik. Keyin ertalab soat 4:00 yurdik aylanib. Soat 4:00 uyimdagilarni Toshkentga banisaga odam oldiga olib borish uchun mashinaga gaz quyishga ketdim. Shu ketayotganimda telefonga chaqirdimda o'sha yerda yo'l chetida ketayotgan ekan mashinaga odam urilganini bilganim yo'q. Shu bilan o'tib ketdim. Shu o'rta bo'zdan tepaga chiqqanda svetofor yorug'ida laboyim singanini ko'rib orqaga qaytdim. Danli farani yoqib sekin qaytib o'tdim. Lekin yo'l chetida hech narsa ko'rmadim. Endi o'zim ham stress holatida edim. Shu bilan uyga qaytib ketdim. Ko'p hollarda bilib-bilmay hayotimizni xavf-xatarga qo'yamiz. Kibr, manmanlik tonini egnimizdan yechkimiz kelmaydi. Qonunlarni bilmaymiz, qoidalarni mensimaymiz. Ammo shunday farovon kunlarda kimlarningdir aybi bilan mudhish falokatlar, ayanchli yo'l transport hodisalari sodir bo'lyapti. Sodir bo'lsa koshki edi, umrlarni beayov yulib ketyapti. Gulgun chehralarini g'am anduh suvlari ila sug'orib kun poya kun qilmoqda. Qilgan ishimdan mana 2-3 kundan beri mendan ham pushaymon. O odam oddiy bu nima ishamasda prosta vijdon yuzasidan qiynalyapman o'zim. Erkak kishi bo'lib turib qilgan ishimdan. Imkonim bo'lganda o'sha kuni yo'q chiqardim. Uyimda agar sharoitim bo'lganda shundoq ichki ishlarga chiqib, o'sha menda bo'lmaganmikin tekshiraylidir. Qilgan ishimdan mendan ham pushaymon. Qo'llaridan kelsa agar meni kechirishsin. Men iloji boricha Xudo xolasa qo'limdan kelgan yordamni ayamayman. Negaki mana aybim bilan ikkita bola yetim qoldi. Nima yordam bo'lsa Xudo xolasa qilaman qo'limdan kelgancha. Boshqa haydovchilarga rolda hushyorlik yo'qotishmasin. Charchoq bosganda iloji boricha dam olib yursin. Keksalarimiz bejizga yo'lga otlangan kishiga oq yo'l tilashmaydi. Binobarin har bir inson yo'lga chiqar ekan sog'-omon oilasi bag'riga qaytishni istaydi. Biroq hayot kutilmagan tasodiflarga to'la. Ba'zan siz bilan biz kutmagan vaziyatlar yuzaga keladiki, buning jabrini chekish, hasratini ko'tarishga ba'zan tog'larning ham bardoshi yetmaydi. Holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda.